Assalomu alaykum, o'zimizni jigarlar. Sizlarga full variantdagi набор larimiz bitganini bir ko'rsatib o'tamiz, обзор qilamiz. To'rtta pichog'i bor, bitta chopqisi bor, bitta musati bor. Sumkachalari bilan 4 komplekt tayyor holatda hozir. 4 komplektimiz. Bu beshinchisi. Endi bularni, xudo xohlasa, egalariga jo'natsa, 2 komplekt Toshkentga, 2 komplekt Samarqandga, 1 komplekti Surxondaryoga, xudo xohlasa. Kimda kim shunaqa набор lar kerak bo'lsa, aloqaga chiqilaveradi. Endi bizda ikkita variantimiz bor hozir. Xaridorlarga, klientlarimizga qulaylik sifatida shuni yaratdik. Bundan kimda kim ikkita oladigan bo'lsa, bitta pichoq bonusimiz bor. И yana bitta varianti, foydalanaman, olib sotaman deganlar uchun biz yana ham arzonlashtirib beradigan variantimiz bor bizda. Chunki biz o'zimiz ustamiz, o'zimizni qo'ldan chiqadi. Buni qulay tomonlari zo'r. Pikniklarga ko'tarib olib, yengilgina ketilaveradi mana. O'ta ham sifatli, arzon. Narxlarga keladigan bo'lsak, 100 dollar. Endi buni kelishtirib, arzonlashtirib beramiz. Telefon nomerlarimizni qoldiramiz.